Karbon kislotalarning olinishi bilan sizlar bilan tanishdik-a, olinishidan. Endi bugungi mavzumiz karbon kislotalarining kimyoviy xossasi. Xo'p, kelinglar mavzuni yozishdan oldin, davom ettirishdan oldin sal anaqa qilay, tanishib olaylik. Kislota bo'lgandan keyin nimalar bilan reaksiya kirishadi? Kislota bo'lgandan keyin. Da. Metal bilan. Metallar bilan, yana nima bilan? Kislotalar yana kim bilan reaksiya kirishadi? Kislotalar. Oksidlar, asosli oksidlar bilan reaksiya kirishadi. Yana kelib takrorlaylik. Mana ashqlor. Kislota to'g'rimi? Bu kirishi mumkin metal bilan o'rin olish bilan. Kaliy oksidi bilan, to'g'rimi? Va kaliy oksidi bilan. Kislota bo'lgandan keyin albatta asos bilan reaksiya kirishadi. Ya'ni ishqor bilan nima qiladi reaksiyaga? Kirishadi. Va kislota bo'lgandan keyin asosli oksid bilan ishqorli oksid bilan reaksiya kirishadi. Va xuddi shunda metal bilan reaksiyaga nima qiladi? Kirishadi. Aktiv metallarga osonroq reaksiya kiradi. Tushundingizmi? Demak, bu kislotalarga xos reaksiya. Kimga xos reaksiya ekan? Xuddi shu reaksiyani kim ham berar ekan? Bugungi karbon kislotalarga ham berar ekan. Tushundingizmi buni? Demak, ularga ham metallar ham, oksidlar ham i asoslar ham kirishar ekanmi? Shunaqa. I mana bular reaksiya kirsa, reaksiya ketish uchun 3 ta yoki 4 ta shart kerak. Nima bo'lish kerak reaksiyadan keyin? Yo'q, reaksiyadan keyin nimalar chiqish kerak reaksiya ketish uchun? Suv, cho'kma yoki gaz. Yes. Issiqlik to'rtinchisi. Endi qaranglar, bu reaksiyada kaliy xlor chiqadimi? I plus H2SO3 mavjudmi? Yo'q. Karbon kislotasi karbon rangida chiqib ketadi esasiz bo'lsa. Ya'ni mavjud emas, gazli suv deganim-ku? To'g'rimi? Demak, bu yerda nima chiqyapti? Karbon rangida gaz chiqyapti, to'g'rimi? I suv chiqib ketadi. Bu reaksiya ketadimi, ketmaydimi? Ketadi. Ketadi, chunki ham nima chiqyapti? Suv. Ham gaz chiqyapti. Demak, karbon kislotalar karbonatlar nima qiladi? Umuman kislotalar karbonatlar nima qiladi reaksiyaga? Kirishadi. Va xuddi shuni bugungi mavzuda ham kirishadi. Nimaga buni deyapman? Chunki kimyo xossasini yozsa, nima bilan kirishardi? Qanaqa reaksiya bo'lsa bo'lar ekan deb o'ylash kerak emas. Kislota bu. Kislotalarga qanaqa xos reaksiya bo'lsa, bular ham deyarli shunaqa reaksiya nima qiladi? Beradi. Eslab qoldingmi? Sal bilsam tushunarli bo'ldimi? O'zi kislota nima edi o'zi? Kislota qoldig'i, vodorod. Kislota qoldig'i va vodorod bo'lish kerak, to'g'rimi? Va vodorod bilan nima qiladi? Almashadi shu joyda. Tushunarli bo'lyaptimi? Demak, bugungi mavzumiz ham shu. O'chirsam bo'ladi. Bu umuman mavzuni yozishdan oldin nimalarni bilishimiz kerak? Boshlaymiz. Xohlasak mana bunday yozsak bo'ladi. Xohlasak yopib yozib, mana bunaqa yozsak ham bo'ladi. Farqi yo'q. Demak, kislotadagi nima harakatchan? Vodorod harakatchan. Aynan shunga xos reaksiyani ko'ramiz. Boshladik. Vodorod xlorid. Yo, vodorod xlorid bu kadmiyda keladi. Kaliy xlorid bo'ladi. Yo, kaliy oxlash kaliy oksid va kaliy karbonat. Mayli, nordan tuzam bo'lsa, unaqasini so'z yozdirmaganda demasliklarimiz uchun. Endi men bu yerda kaliy misolda yozyapman. Buni natriy qilsa bo'ladi? Boshqa aktiv metal qilsa bo'ladi, to'g'rimi? Savol tug'ilishi mumkin, ustoz. Passiv metallarni OHimizchi desa, yo'q. O'zi qiyin bir reaksiyada. Masalan, alyuminiy emas, masalan, keyin temir uchki gidroksid ham qilish mumkin-ku. U ham asosga OH bo'lganchi. U reaksiya sal qiyinroq. Tushundingmi? O'zi sirka kislotasi aktivmi, kuchli kislotasi, passiv kislotasi, kuchsiz kislotasi? Kuchsiz kislotasi. Kuchli kislotalar o'zi boriga 15 deydi asosan. Uning ichiga bu kirmaydi-ku. To'g'rimi? Demak, qanaqa kislota ekan? Kuchsiz bo'lgandan keyin mana bilan osonroq, ya'ni aktivlar bilan osonroq kirishadi. Sal bizni hisob qilyapmizmi? Davom ettiramiz. Hammasi kim o'rniga keladi? CH3 CO O kaliy desam bo'ladimi yo tusharsizmi? Shunchaki vodorodni olib tashladim. Mana buni yopib yozdim-da. Mana. O kaliy keldi. Kim o'rniga keldi? Demak, kim chiqib ketadi shu yerda? Vodorod chiqib ketadi birinchisida. Ikkinchisi ham kaliy kelib, nima chiqib ketadi bu yerda? Suv chiqib ketadi. Uchinchisi-chi? Unda ham kaliy keladi. Mana bunaqa qilib qo'ysam. Bunda ham suv chiqib ketadi. Suv chiqib ketadi. H2O desa ham bo'ladi. Bunda ham xuddi shunaqa, nima chiqib kirib ketadi? Suv chiqib ketadi. Suv chiqib ketadi, karbon kislotasi. Bunda ham xuddi shunaqa, kim keladi? Kaliy keladi vodorod o'rniga. Va H2SO3 mavjud emas, u ham nima chiqib ketadi? Karbon dioksid. Karbon dioksid, suv. Tushungani bitta qo'lni ko'tarsang.
inşallah. Hamma tushundimi? Tushunarli bo'ldimi? Demek bu birinchi kimyo xosasi nimaga xos reaksiya bo'ldi aynan? OH degan aynan kimga xos? Vodorodga xos. OH boshqacha reaksiya beradi. H boshqacha reaksiya beradi. Tushunarlimi? Aynan vodorodga xos nima ekan? Reaksiya ekan. Ko'chirib olasizlar, bu birinchi kimyo xosasi. Xo'p. Savol tug'ilishi mumkin. Men ta'kidladim, vodorodga xos reaksiya dedik-ku hozir. Endi OHga xos ham reaksiya ketadimi? Kelinglar, OHga xos reaksiya degani aynan nimaga xos reaksiya? OHga xos. Kelinglar, bitta narsani sizlardan so'rasam, kislota deganda o'zidan vodorod chiqarish kerak, to'g'rimi? Agar spirt qo'shsam, etil spirt qo'shsam, OH bundan chiqadimi yoki OH bundan chiqadimi? Suv chiqishi uchun. Kimdan chiqadi OH? Mana, ikkalasi qo'shib suv chiqishi kerak-ku, to'g'rimi? Kimdan chiqadi OH? Bu yoqdan chiqadi. Chu vodorod ko'p-ku. Kislotadan chiqsa kerak. Nima uchun? Chunki boshlayotganda nimaga xos reaksiya deyapman? OHga xos reaksiya deyapman. İkalasi ham OH bor-ku, to'g'rimi? O'rniga radikal keladi. Savol tug'iladi. Unda ikalasi ham OH bor, to'g'rimi? Ha, qanday farqlaymiz? O'tgan safar adashmasam spirtlarda balki ta'kidlagandik. Masalan, buni 18 qilib qo'ydim masalan. Buni masalan necha qilib qo'ydim? Tekshirish uchun. Kim qani qayerga qolar ekan 18 im? Qarasam 18 bu yoqqa chiqib ketibdi. 16 bu yoqda qolibdi. Demak, OH berib yuborilgan. Demak, OH chiqib ketgan ekan-da, to'g'rimi? Suv. Tushundim. Demak, savol tug'iladi. Xo'p, nima bo'libdi? OH undan chiqsa, bundan chiqsa. Desa, aynan masala kelganda, agar nima bo'ldi, men buni 16 buni 16 qilib, buni 18 qilganda, 18 qayerga qolardi? Bu yoqda qolarmidi? Bu yoqda necha qolardi? 16. Emir hisoblayotganda, endi buni 16 emas, necha deb hisoblash kerak? Unaqa javob ham bor, bunaqa javob ham bo'lishi mumkin-da. Ya'ni, sizlar MR hisoblayotganda ikkalasi ham 16 deb hisoblashingiz mumkin-ku? U boshqacha MR chiqadi. 18 sizilsa boshqacha MR chiqadi-yu. Undan ham bundan ham javob qo'yib qo'yadi-da. Aslida 16 hisoblasangiz xato bo'lib qoladi. Tushuntirib oldimmi? Demak, o'sha uchun kerak aynan OH kimdan chiqar ekan? Kislotadan. Aspirtdan? H. Bu qanaqa reaksiya edi? Vitrifikatsiya. Etr efir diyor, to'g'rimi? Efir hosil bo'ladi-yu. Murakkab efir, to'g'rimi? Demak, bu Menshutkin reaksiyasi. Kim reaksiyasi ekan? Menshutkin. Menshutkin shart emas bu, chunki hozir u ma'lumotlar ancha eskirib qoldi. Muhimi etrifikatsiya reaksiyasi nima ekan o'zi? Efir hosil bo'lishi. Kimga kim qo'shish kerak? Murakkab efir. Kimga kim qo'shish kerak ekan? Kislotaga spirt qo'shish kerak. Spirtlar mavzusi mavoda o'tmagandikmi? Spirtada o'tdi. Yana kimga o'tyapmiz? Karboksil. Yana qaysi mavzuga qaytaramiz hali? Murakkab efirlar mavzusi kelganda, uni olinishi yana qaytaramiz. To'g'rimi? Ya'ni efir olinishdi desa, yana u ham ishtirok etadi. Tushunarlimi? Bu nechinchisi bu? Ikkinchisi. Endi uchinchisi. Keling, bitta sizga savol beraman. Qaranglar. Buni ishlatdik, buni ham ishlatdik. Ya, unaqa reaksiyasi bor, lekin bu shart emas. Unaqa reaksiyasi bor, lekin shart emas. Yana aldigitlarda bordi, qanaqa reaksiya qolib ketdi? Aynan qanaqa reaksiyasi bor? Nima yana qo'shish kerak edi? Xlor. Xlor, baraka top. Xlor qo'shish kerak edi. Xlor qo'shsak, qayerga ketadi o'sha reaksiya? Vodorod bilan xlor. Vodorod qayerdan chiqib ketadi? Bu yoqdan pastdagi bizdan chiqadi. Bu tarafdagidan chiqadi. Bu yoqdan chiqadi. Ya'ni nechinchi uglerodda? Ikkinchi uglerod. Qaysi uglerod deymiz buni? Alfa deymiz. Aynan nechinchisidan chiqardi? Ikkinchisidan, uchinchisidan chiqarmadi? Yo'q. Boshqasidan. Faqat bitta bo'ladi. Bu yoqda agar SH3 qolib qoladigan bo'lsa, bu yoqdagi SH2 bo'ladi. Va o'rniga kim keladi buni? Xlor keladi. Alfa xlor sirka kislotasi. Demak, alfa xlor qanaqa kislota ekan? Sirka kislotasi. Mana bu boshqa narsada. Shu bilan chalkashtirib yubormanglar. Mana bunaqa narsa ham bor. Endi hozir mani kim tushunmasligi mumkin bu savolni? Sirka kislotasining xlor rangidir edi. Ikkala tarafga xlor kelgan. Bu boshqa narsa bu. Boshqa. Bu boshqa narsa. Bu sizlarga shart emas. Sirka kislotasining qanaqa rangidir edi? Xlor rangidir edi.
Xohlasangiz yozib qo'yamiz, lekin sizlarga mana bu narsa muhim. Alfa xlor sirka kislotasi boshqalsa, ko'pchilik xlor qo'shayotganda mamunga ketadi deb o'ylaydi. Aslida unaqa emas. Aynan nechinchisiga? Ikkinchisiga ketadi. Hamma tushundimi? Xo'p, endi 4-tinchisi. 4-tinchisi. Kumush ko'zgu reaksiyasini beradimi bular? Kumush ko'zgu. Kumush ko'zguni kim berardi? Kumush oksidini ham yetkazib qo'shardi, kumush ko'zgu beradi. To'g'rimi yo'qmi? Sifat reaksiyasi. Mis gidroksidi ham sifat reaksiyasi beradi. Kimda o'sha tema? Asetaldegid. Ya'ni aldegidlarga xos reaksiyamidi? Aynan kumush oksidi bilan reaksiya kirish uchun qanaqa guruh bo'lish kerak edi? Sharti bor edi. Nima bo'lish kerak edi? Karbonilda nima bo'lish kerak edi? Vodorod bo'lish kerak edi. Aynan karbonilni saqlaganda nima bo'lish kerak edi? Vodorod bo'lsa kumush ko'zga beradi. Ketonlar berarmidi bu reaksiyani? Nima uchun bermasdi? Chunki karbonilda vodorod tuz yo'q, uglerod yetishtirasiz. Demak, savol, kislotalar kumush ko'zga beradimi? Aslida nima qilish kerak edi? Bermas. Berish kerak emas ekan, lekin bittasi berar ekan. Kim? Birinchisi. Nima uchun? Chunki unda vodorod bor. Chunki unda nima bor? Vodorod bor. Faqat kim berar ekan kumush ko'zga reaksiyasi? Sirka emas. Chumoli kislotasi. Faqat kim kumush ko'zga berar ekan? Chumoli kislotasi. Nima uchun? Chunki unda vodorod bor. Tushunyapsizmi? Faqat shu berar ekan. Eslab qoldingmi? Boshladik. Mana bu yoqqa kislorodni olib kelamiz. OH bo'ladi. I bu ham OH bo'ladi. I kumush ko'zga cho'kadi. Xo'p. Yo'q, bizami. Demak, kumush cho'kdi va ko'zga reaksiyasini beradi. Endi savol, bu mavjudmi? Yo'q. Yo'q, nima uchun? Chunki ikkita tarafda OH bo'ladi. Yo'q, chunki ikkita tarafda nima bo'lmaydi? OH bo'lmaydi. Nima chiqib ketadi? Suv chiqib ketadi. Nima bo'ladi shunda? H2O plus nima qoldi bu? So. 2. O'zi kim edi bu? Kumush ham cho'kmoqchi, cho'kmoqib ketadi. O'sha uchun ham kumush ko'zgu deymiz, atrofida kumush qoplab oladi idishda. Savol, kim edi bu? Karbonat. H2SO3. Karbonat. To'g'rimi? Hamma tushundimi? Xo'p, ko'chirib oladi. Xo'p. Endi shunday bir moddalarni yozamizki, qaysi biri bilan sirka kislotasi anaqlagan reaksiyaga kirishadi. 4 ta modda beraman. Xohlasangiz 4 tasini tanlaylik kirishadi. Xohlasangiz 4 tasini ham olmaydi. Aniq emas nechtasi bilan kirishini aytmayman. O'zlar tanlab olasiz. Masalan, kelinglar az 1 deb olaylik. Birinchisi amiak. Xo'p. Ikkinchisi ashxlor. Uchinchisi xo'p. Amoniy gidroksid. To'rtinchisi. Bro. Xo'p, har kim tanlab olsin va o'ziga aytsin, qaysi biri bilan kirishadi. Kimda javob bo'lsa, qo'lni ko'tarib aytsangiz bo'ladi. Shunday. Qaysi birlari? 3-4 bilan kirishadi, 1-2dan kirishmaydi. Demak, sanda 3-4. Menda 1-3. Xo'p, 1-3. İki bilen doğru. İki bilen bir. Bir iki. Yine kimde fikir var? Sen... Bir iki üç. Bir iki üç. Bir üç doğru. Sen ettin ya? 2-3 tur. 2 tur. Kim şans bilen etedi? Bittesi bilen umumen karışmaydı. Üçüncüsü. İki bilen karışmaydı. İki bilen bir şey karışmaydı. Tor bilen ne mi gedisi? Ne mi ge? Çünkü özü bu kanaka kislatı var. Kislatı, sırka kislatı mı? Abayım kislatı ha? Şimdi iki lilanı optişeniz. Ne var ya? Xo'p.
Endi bu bilan kirishadimi, kirishmaydimi? Sochdan. Nimaga? Chunki asos shu. OH. OH asos bilan kirishadi yo? Asos bilan kirishadi, lekin kuchsizku yo'q. Yo'q, baribir. Ha, to'g'ri. Kuchsiz, lekin cho'kmamas muhimi. Qiyin bo'lsa ham lekin kirishadi. Ya'ni cho'kma bo'lganda o'ylab ko'rsak, bilan qiyin bo'lsa ham lekin kirishadi endi. Bular bilan qiyin bo'lsa ham kirishadi. Ular bilan ehtimoli pastdan past, chunki temirga durust cho'kmaydi o'zi. Zang-ku. To'g'rimi? Shunda suv chiqib ketadi. Nasıl namlak kılamız? Ne, berbelemen tor kırışan. Enaş tor. Bunun namı ne havala şimdi? Muazzatı köp işlekemiz. Ammoni. Yok. Ammoni? Ammoni. Neme diyemiz bunu? Hidratı. Sirke demeyemiz fakat. Karbon. Neme derdik? Üç kıl tarihi, iki kıl tarihi namı vardı. Sirke kısa daydı. Yine bir tarihi. Sirke kısa tarihi namı vardı. Yok, aldı gitledi. Yok, fermet kısa tam. O birincisiydi o. İkincisi. Yok. Asetat. Asetat. Asetat kısa dedi. O şimdi aytdım asetatni hesap qolinglar. Ko'proq kerak bo'ladi bizga sirkadan. Ammoniy asetat. Nimaga deyapman? Chunki masala ko'p kerak bo'ladi. Bu bilan kirishadimi? Kirishadi. Aynan sirka kisada bo'lsa kirishadi. Chumoli kisada kirishmaydi. Nima uchun? Nimaga chumoli kirishmaydi, bu kirishadi. 1 3 so'raganda. Yetar qadar o'tsa. Chunki aynan ikkinchisida alfa bor-ku. Ha, chumolining o'zida alfa yo'q-ku? Ha, to'g'ri. İkinci uglerot yok mu çimolda? Doğru mu? Aynen ne için uglerot ki hasır ise bu? İkinci. Alfa, alfa bunda birinci değil de alfa böylece. Lekin o aslında ikinci uglerot. Hop, şimdi devam ettirelim şartımız mı? Alfa brom sirkeksedir. Alfa brom sirkeksedir. Yani hulas bitti vadarot çıkarıp. Brom kere. Bitti iki de brom bası. Aç brom çıkıp gitti mi? İki de brom değil, açıp koydum. Şimdi bitesi bir kekiledi vadarot dönüyor. Şimdi 3-4 anak oldu, ne kırışı? Şimdi 1. Kırışa diğerle kolunu götürsün 1 gün. 1 kişi. 2 kişi. 3 kişi. Ya uzun tane de bu. Tamam. Bu oldu. Maydi yozamız. Kanı slaytinle ne muhasa bularken? Kim ekledi? Masla kirli asan kılama. Eğer biz Ammoniy asetat xosi. Ammoniyga o'tib ketadi. Ammoniy qanaqa xosi? Asosni kislotami desa? Asos. Asos nimaga asos? Asos bo'lishi OH bo'lish kerak-ku desa? Yo'q, zamonaviy qoidaga binoan OH bo'lish shart emas. O'ziga vodorod yutsa bo'ldi, asos ham deb olamiz. Ammoniy asetat xosi bo'ladi. Shunda NH4 xlor bo'ladi-ku? NH3 bitta vodorod kelganda nima bo'ldi? NH4 xlor bo'ladi. Demak, bu ham yo'q, kiradi. Bitta vodorodni oladida SH3 ammoniy bo'ladi. NH3 nima bo'lib o'tib qoladi? NH4 ga o'tib qoladi. Ammoniy asidi. Kirishar ekan. 1 bilan 3 chiqadi. 2 bilan demak, shart emas, biz ko'rishimiz hamma raisini. Shunchaki tasavvur. Bu kislota bo'lgandan keyin kim bilan kirish osonroq? Asos bilan kirishni osonroq. Asosiy xossasi bo'lgan moddalar bilan kirishni nisbatan oson. O'sha uchun ammoniy bilan kirishdi. Tushunarlimi? Ko'chirib olasan? Ko'chirib olinglar. Endi kislotani kuchini solishtirish. Savollarda ko'p kelgan. Masalan, chumoli kislota, sirka kislota, propion kislota, ammoniy kislota. Qaysi bir kuchli kislota deyilgan? Qaysi bir kuchli kislota deb aytasiz? Moy. Moy. Bilmaymiz. Chumoli. Chumoli. Moy. Propion. Ikkinchisi. Xo'p. Moy. Moy. Xo'p, nimaga moyni oldik? Chunki ko'p. Chunki ko'p. Bu savolga qo'shilamiz. Endi savol, kislotali xossasini radikal beryaptimi yoki COH beryaptimi? Aynen bu beryapti, ha? Karar, iki gece atamız. Bana bu kısmı radikal deyimiz, yani uglerotlu kısım. Ama bu karboksil kısım. Kisatali kim beryapti? Vodorod. Aynen COH'deki vodorod diyor. Demek bu kisatali hossası, bu kisatali hossasını vermedi, ha? Keraksız kısım bu. Şimdi karar, ben sana bir soru veriyorum, ha? H2SO3 kişilik kisatam mı, yok H2SO4 kişilik kisatam mı? SO4. Ne mesleği karar buna kadar yapsınlar? Kisatali sonu, kobra, ha? Nima ki kislorod soni ko'proq desa, elektron tortuvchisi ko'proq. Nechta tortuvchisi bor? 4 ta. A bu necha? 3 ta.
Demek kaç tortuğu kuşluyor basın, şimdi kisatalıgın? Kuşluyor böyle de ha? En saval bu elektron beradım yok tortadım dese radikal elektron beri uçur. Sen mouse'dan taşıkarı, lakin insan şu şunu kılıyor bu işte. Bana bu elektron, donör mü elektron kisatır mı de? Beri uçur mu, oğlu uçur mu dese? Beri uçurdu. Yani kayırge berer dese, orta bulan parıge elektron beradı. Demek radikal özde elektron ne? Beradı. Demek beri uçur. Saval bunu tortu uçur kubarışken mi? Yok. Beri uçu kubur şey yap, kuşluk satalım. Tortu uçu. Tortu uçu kancı kubursa, kisatalik şunca ne olmalıydı? Ortadı. Kisatalik, ortadı. Mesela, H klor O, H klor O 2, H klor O 3, H klor O 4. Kaysa bir kuşluk satalım? Otur. Kisarotik kisatalar işte, en kuşlusu diğerli şu. Şu anlama? Demek bu elektron, tortu uçu kuşlu bir şey. Bu neçin beri ucuyla kancı aşıp bari yaptı mı? Bunda elektron beri ucu ne işte? Bitti. Bitti. Bunda. İkide. Bunda. İşte. Demek en küçüğüsü kaysa var mı bu şimdi? Üçüncüsü. Birincisi. Birincisi. Çünkü bu beri uçu. Bu tamamen karak kisatalik ne böyle yaptı? Kemal bari. Kemal bari. Çünkü elektron beri uçuyla kopayı bari yaptı ya. Bak onu aksin çizsin. Kisatalik ne böyle şu katörde? Kemal yada. Şu anı mı? Demek en küçüğüsü kaysa kisatayken? Çumalı kisatayken. Çünkü rolda mı? O şey aytadiki qichit qo'yatdi bo'ladi. Zahsalar arla zahrida bo'ladi. O'ziga xos bir ta'sir kuchli, to'g'rimi? Demak, bu birinchi xususiyat edi. Xo'p, endi keyingisi. Pastni o'chirsam bo'ladimi? Hadi bitta. En küçüğüsü kaç sıfırdı böyle sizler? Üçüncüsü. Kim birincisi dedi? Ne demek birincisi dedi yapmaz? Onu uçuları topu gel uçuları. Tamam, karar. Hlor tortu uçu mu ya, beri uçu mu? Beri uçu. Elektronik. Radikal lahardan beri uçu. Radikal beri uçu. Lekin hlor radikal. Karar, radikal. Ne demek? Hlor tortu uçu, minus bir ku? Minus bir. Demek karıyla tort uçuşu kub basa kuşilik satabiliyor mu? Beri uçu mu? Tort uçuşu kuşilik var. Demek tort uçuşu şundan ne işte var? Üçte. Üçte var. İyi, ama tort uçuşu bile tort da var. Demek bu tarafı yakarak kisatalı gel. Aşı var. Kengisi? Şimdi yanı gözü koysam bana. Buron. Xo'p. Xo'p. 1 2 3 Shunda savol keladi. Kisataning kuchi ortib borish tartibida joylashtiring desa. Ortib borish tartibida joylashtiring desa, ya'ni kuchsizdan kuchliga qarab joylashtiring desa. Eng kuchsizi kim bu yerda? 4. Undan keyin kim? 4. 4. 4 bo'ladi. 2. Undan keyin 1. 3. 3. Demak, fitor eng kuchli tortuvchi, to'g'rimi? Ya'ni elektron fit to'ri biru. Qancha tortuvchi kuchli bo'lsa, kisatalik shuncha nima bo'ladi? Ortadi. Demak, bu yerda beruvchi vodor faqat. 3 ning eng kami shu bo'ladi. Tushunarlimi? Xo'p. Nima keyingisi? Bu A bo'lsin. B, C, D. Xo'p, bu qaysi holatda turibdi? Alfa da bu yerda. Alfa. Betta. Uzr, men bitta yana bitta qo'shib turib sal aytaman. Mana bu alfa bo'lsa, bu betta turibdi. Bu yerdan yana bitta qo'shish kerak. Bu gamma. Alfa, betta, gamma. Qaysi biri eng kuchlisi? Alfa bo'ladi.
alfa da. Alfa da bo'ladi. Alfa. Qolganida. Xo'p. Nimaga alfa deyapsan? Yaqinroq bo'l. Chunki hammasi elektron tortuvchi. Kim kislotalik beradi desa karboksil. Karboksil. Qaysi bir ko'proq ta'sir eta oladi? Yaqin bo'lsa mi, uzoq bo'lsa mi? Yaqin bo'lsa ta'sir etishi osonroq kislotaga, to'g'rimi? Ya'ni buni kislotalik kuchiga bu tortuvchi qancha yaqin bo'lsa, shuncha kuchini oshiradi, to'g'rimi? Abu uzoqda turibdi-da bu. Chunki o'rtada ancha-muncha uglerodlar bor ta'sir qilish uchun. Abu yonida turibdi. Tushunarlimi? Tushunarli. Hammasiga tushunsangmi? Bo'ladi, demak. Mavzumiz shu edi. E'tiborlaringiz uchun rahmat kattakon.